turli yoshda bo'lgan bu bolalarning aksariyati bor kuchlari bilan oilalarini quduqdan olayotgan suv bilan ta'minlashga harakat qilishadi. Bu bolalarning ba'zilari bir necha litr ichimlik suv uchun uzoqroq joylarga borishlari kerak bo'ladi. Biz aholining suvga bo'lgan ehtiyoji qay yosinda qondirilayotganini bilish maqsadida mana shu qishloqda yashovchi Xudoyberdi Tavildorni suhbatga tortdik. Adim Xudoyberdi Tavildor. Men mana shu ko'chadan, mana shu quduqdan tayyor bo'laman. Shukr Xudoyga bir qara qaysim bo'lsa keldi. Peta bilan bizga mana shu quduqni urib berdi. O'shadan beri shukr shu ko'cha o'z biladi, kam suv bu yerga mana tanqarni ko'rib maydagina bir tanqarimiz bor. Bizda qaysi nafarga o'ta suv yetishtirmaydi shunaqa. Maychaq birinchi yilim birinchi maychaq quvvati keldi, o'sha birinchi maychani urdik, bizda o'zimiz quradik o'shani. Tanqardan o'zimiz oldik. Suvimiz kam, bexi suvimiz kam. Menga kelib ko'rsating, qani mana siz suvni qanday qayerdan olasiz, menga ko'rsating. Mana. Mana. Suvni mana shu quduq, mana shundan olaman. Mana shu yerda. Bu payp qayerga ketdi? Payp rost aytaman, mana uyimga boradi, aylab uyim. Uyimga boradi. Ya'ni hamma shunda qilib. Hamma shunaqa, mana ko'ringlar payplarni qarang, hamma o'rin payplarni shunaqa. Mana qarang, shular payp hammasi. Bildingiz mana shular, hammasi mardim deb uyga boradi. Bu qishloqda yashayotgan boshqalar ham xuddi shu kabi muammolardan so'z yuritadi. Mana shu shahardan sunamay sarakda sarma saraydan bo'lamiz. Mana shu yerda 200 fomil bilan guzaran qilamiz. Ammo bizdan suv yo'q. Ish suv yo'q. Icharga ham namoz yer kelin 100 nafar jam bo'ladi. G'altaydan degandan bil kulim mushkulat suv bizdan ko'p. Shu mushkulat suvga bilan qilsanglar, xonalar 1000 avat. Qayerlardan kelarlar suvni keltirasiz? Suv uchun hech bolaxona ko'rasizmi? Ana shuna bir nafar keladi, ey ko'rasizmi? 2 kilometr mana bu. Bu qaray bolaxonani shu nari bolandan zo'r keladi. Ana bu yerda ayni shar qo'mondonlik tarafdan suv yo'q. Ana shu bir ta 200 xona bola, 300 xona bola bir kun suv yo'q buni. Qancha vaqtdan bo'ladi mana sizlarga aqchaga suv mushkulati bor? Bir ayda 2 yildan beri bizda mushkulatga. Suv yo'q. Ana shu 2 yildan beri 10000 olsangiz, 50000 qolasiz, 50000 olsangiz 200 nafar past ketmadi, suv yo'q. Uma aqchada shu endi ariqlarda nimalarda? Yo'q, ariqlardan yo'q, ariqlar dairalar qurayotgan. Ariq dairalardan yo'q, bir ham kelmaydi. Mana shu bir sel kelgan qatta bo'ldi, xalos bo'ldi. Bilkul ko'p, bilkul ko'p, bexi zarar suv bilkul ko'p. Ko'p tashvishga bizlar mardim. Suv tanqisligi faqat qishloq joylarining muammosi emas. Aqcha shahridagi do'kondor Abdul Sattor shaharliklar ham suvsizlikdan aziyat chekayotganini aytadi. Men Abdul Sattor bilaman, Aqchadan. Mana shu shaharda oxirgi ichib yura do'kondorlik qilaman. Mana endi shu aqchaga suv zarurati borasiga. Bari suv 100ga 100 pesat zarurati bor, mana ariqlash bilan qurib yotgan ichkari suv yo'q, ammo quduqlarni suvi sho'r yo achchiq ichib bo'lmaydi, mardum avmadani istifoda qiladi, uni ham puli bor odam, puli yo'q odam majbur esa sho'r yo achchiq esa suvdan istifoda qiladilar, ariqlash suvi yo'q. Aqchaga bir vaqtlar suv bor edimi, hozir qanday, oldin qandoq edi? Aqchaga 50 yil avval, 45 yil avval suv yaxshi edi, kam kam borindalik kam bo'ldi yoki shikast olib bo'ldi, o'sha bobotdan suv kam oldi, bunaqa bu ariqlar qurimaydi, hamisha suv bor edi. Men hozir Aqcha ulusvorligining 8 qo'l qishlog'idaman. Mana hozir ko'rayotganingizdek, Aqcha ulusvorligi va shunga o'xshash buning yonidagi boshqa tumanlar eng qiyinchiliklaridan biri suv. Ularga yetarli suv yo'q va aksar mana shu tumanlarda mana bu shaklda xayriya bilan suv tonkarlarda olib ketiriladi va aholini mana bunday bo'shkalarda suvlarni olib uylariga boradi. Kuniga bir marta va yoki ikki marta xayriya bir shaklda suv tonkarlari keladi va odamlar esa eng uzoq joylardan suvni orqasidan kelib suv oladilar. Va bu yerda bo'lgan quduqlar, bu yerda bo'lgan masalan amiq quduqlar hech qanday suvga ega emas, agar suv ham bo'lsa, suvi juda sho'r va achchiq. Va qazilgan quduqlarning o'zi esa foydalanib bo'lmaydi. O'shaning uchun ko'chalarga bir turgan paytimizda bir necha marta madaniy suv deb, ya'ni tasfiya qilingan suv ham rikshalar orqali yo arabalarda sotiladi va
ویما وی آدم‌ها اونا ایشلیش ایشون کل نداره. لکه اونی کتتا سلبی تمامه بکه بیار ویشیت کن اهالی اکثریت نما اقتصادی نقطه نظر دارن هم اونچه یخشه مرد بلان این اکثریت رو آلدن لر دیخان کار بولگن لیکن سولرن این بول مگن و چون کوپا آدم لر دیخان دیکتن کول کارتب باشقه ایشلر بلان شغل نده من حاضر کرگن انگیز دیک من شو بطن صف من شو برتان کر سو چون و شهرگه یقن بولگن حدود لر هم یعنی بزن اونچه کوپ ازاقی مست مست ویرده هم چای عمیق لرده یزلب آدم سونه آلوب ویلرگه بارششون صف دارده دارد گیل موندن ازاراق کشلاقلر بار موندن ازاراق تومنلر بار انا او هم انا شو کتده یک موتلرده سو تانکرلر بلن سو آلوب بارلده و اونو ساترده دارد من کوری بطرگنگ ازدیک هنچه بالالر اینقصد من شو پایده ویلرگه سو آلوب بارده من اشتر بوشکلرده و حقیقتا برده که احالنین اکثریت سودان جدی بر شکل ده سوسیزدیکتن جدی بر شکل ده ازیاد چکرده سو بلن باقلق قیین وزیاد بولگن بر پایده احالنین آغرنه ینگل قرش مقصده ده ناچار آیلالر اچون خیریه یاردم صفت ده ازاق مسافلردن سو تشییدگن انسانلر هم بار محمد علی خلیف علیمان بلدیست من سو کترم هم بوده سو تاوزه کلم هم موتروان من بلدیست ریزی که نیچی موتر تاوزه کلم هم؟ روزی بزن 8 پیره سو تاوزه کلم هم 8 تانکر سو خب خیلی لدن خیلی گال بارست من یعنی هر کشلاغ با بخش بخش قمارق و مثالا بیشارق و سیز من قرغویلی سقس کل شو منطقه لیه چیزی که سو یا جاله هم بزن شو تاوزه با خب الان بو سولا خیردن کلاده خیلی گال بارده چاماقا براوز، چاماقدان تول دروال اوز، کتر اوز بوریه، چیزی که شمانش غرب بیشاره لبا، ایشی اساسی یا بلانه، ایشی های دیسای گل بارز ایشی های یا سقز کلیک غلام قادر، مرد کارچیلیک بلن شغل لنب، آیله تبرتده. او آیله سنین احتیاجه او چون، قشلاقداش لرگه خیریه قلب، آلس جایلردن سو تشیده. سقز کل دیده شما انتقاناتیه. نمیش نیست؟ بله من سو بله وظیفه بزنید، ایش یاش بله کار باریاد، رات یاد چای مقرده سو کتره از بایتیله، غلطایله که گم پله من براقم موتر که گم پله مردمگه کمک کلاو سو بیره از آلو مردمگه روزم مردی کارشل کلاو شده لیه نمه کلاو آن نمه بولی افتم اونچه سوگه ضرورت کب ما؟ ضرورت مردمگه ضرورت کب، شورتو کتره از سو که مگم پله کتوگلادن داتنده چای مقرده شورتو کتره از شمله گون گذره کلاو پله مردم دو احوال کنه سودن؟ سودن احوال بیخه تنگ سودن شپله مردم ده من ارتنه اشتا پیوزم گلتکه سو کتردم این داری الله بدم یارمز شورتو کتره از یارم شغل سو کتره از هنچه یول؟ یولویز شنن تقریباً بر یارم ساعت یولویز با کتره کن یره بز گلتکه کتره از منش بله سو کلده دید سارم من بچه نمنا الگ کلدم شورا سو تولدر باقا هم روزم کن تولدر پرم هم بولار کن هم اجان بله من خیبم براز بله شویدم براز آدم آج آب رسول آتم من آتم کلان قادر بو کبی خیریه ایش بلن غلام قادرنین ام قشلاغه عبدالرسول هم شغل لنده اوته تنگ حالتده یشیدیگن بو ام قشلاقلر روزغارنه زرغه تبرته یادگان بر پید سونه ساتب آلشگه هم مجبور بولشلرنه عید شد هر ریکشالا کترب ساتن شوره من آمادن دید کترده 15 روپدن 5 روپه 10 روپدن کترب ساتن مردم ریکشتنه 150-200 روپدن سو کترب والا ساتن شرام روزغارنه کراوز دیا بلا من این طوریان جاینینگ یانه دیسه من شوردن شو خوشتی پا کانال حاصل یپده و وطری یپده و اکثریت احالی ایسه من شو کانالدن سو کلشکه امید کلی یپده کانال الان کلدی کلگه تمام بولدم چلگه تمام بولد کچن تمام بولد کن بلا یا نمالم الان کانالده لبه؟ امید کارلی ایشالا باز سو کلدی امید کارلی بود اگه شو دایره بیان تو لواک ورسه بیان زندگی بیترین یاکش بود که داده زمین با سو یا از زمین دن مکلای سو بمازه
اگه سوسه همه مشکلات حل.